Assalomu alaykum barchaga. Sizlarni Olochimbek Abduhasimov. Bugungi darsimizda mana shu sizlar ko'rib turgan fotosuratdagi montajni hosil qilib ko'ramiz. Demak, videoni ko'rishdan oldin like tugmachasini bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Demak, boshladik. Bu fotosuratni hosil qilish uchun birinchi Photoshopga tashib olishimiz kerak. Photoshopga tashib olish uchun birinchi Photoshop dasturiga kirib, Photoshop dasturida 30'ga 20 bo'lgan oyna açacağımız 30'ga 20. Klaviyaturadan Ctrl N'ni basıp ölçümlerini santimetre aylanıp aylantırıp 30'ga 20. Pikseli 400 bola qolsin. Kompyuter küçüğe qarab bu. Menimcha Photoshop ko'targan kompyuter 400 pikselli ko'tara olishi kerak. Agar qotadigan bo'lsa kamroq piksel bersa ham bo'ladi. Rasmni tashib olamiz Photoshopga. Demak, bizga o'sha telefonning stol ustida turgan rasm kerak. Rasmni tashladik, joylashtiramiz. Ana endi bunu üstüge boyga o'sha o'tlari rasmini joylashtirishimiz kerak. Birinchi buni rasmni Photoshopga tashlab oldim va ozgina kichraytirib, endi buni neprozrachnostini kamaytiramiz, 50% ga aylantirib olamiz. Va Pero yordamida kerakli qismini mana bunaqa nuqtalar qo'yib belgilab olamiz. O'zimizga kerakli qismini belgilab olganimizdan keyin Ctrl Enter'ni bosib, Ctrl J va eskisini o'chirib tashlaymiz. Bo'ldi. Endi buni 100% ko'tarib qo'ysak ham bo'ladi, 100% mana. Ana endi buni ozgina kattalashtirib, undan keyin ustiga endi biz boyagi o'sha kiyikni rasmini joylashtirishimiz kerak. Birinchi buni şu kereli ko'rinishda joylashtirib oldik. Ana endi kiyikni rasmini tashlaymiz. Kiyikni rasmimizda mana Photoshop'ga ochamiz bunu. Photoshop'ga ochib bunu birinchi kiyikni o'zini ikkinchi instrument yordamida mana bunu kesib olamiz Ctrl J. Ana ondan keyin eskisini o'chirib tashlaymiz. Bunu endi chekkalarini o'chirib chiqishimiz kerak. Bunu o'chirgich yordamida qilamiz. Çünkü bunu Pero yordamida kesadigan bo'lsak bilinib qoladi bu o'sha kesilganligi ko'proq bilinadi. Pero yordamida qilinsa. Shuning uchun o'chirgich yordamida qilamiz. O'chirgichni razmeri bor, joskisi bor. Mana bu joskisi qanchalik katta bo'lsa shuncha qalinroq kesadi, qanchalik kichkina bo'lsa shunchalik o'sha xiraligi ko'proq bo'ladi. Bizga hozircha mana bu 70-60 atroflari yetib turibdi. Kiyikimizni bu tarafga qaratsak ham bo'lar ekan. Buning uchun birinchi instrument tanlovini turib, chekkasiga bir marta bosib, o'ng tugmani bosib, atrezit po gorizontalni degan joyini bosib qo'ydik. 1 minut o'chirgichni olamiz yana, o'chirib ketaveramiz demak. Shu kiyikni keraksiz joylarini o'chirib tashlaymiz hammasini, ya'ni fonini. Lazimini ozgina kichkinaroq qilib bunu aslında Pero yordamida kesadigan bo'lardi, lekin Pero yordamida kesadigan bo'lsak, mana shu chekkasini xiralashgan joylari keskin kesilib qoladi, shu montajdagi ko'proq bilinadi. Bunda esa unchalik bilinmaydi. Mana bu tuklari maydalashib ketgan, shuning uchun foizini kamaytiramiz-da, buni sal kattartirib, mana bizni xiralashtirib o'chiramiz. Shunda tuklar ham qoladi bizda. Mana shunday. Chekkadan o'sha o'chirib chiqamiz. Foizini ozgina kattalashtirsak ham bo'ladi. Tiz atroflari qolsak, uni sal kichraytirib o'chirib ketaveramiz. Hozircha men buni joylashtirganim yo'q, faqat fonni o'chiryapman. Joylashtirganimizdan keyin ko'rinadi qanaqa bo'lgan. Buni hozir keyin oyog'ini o'tga qo'ygandan keyin o'tni ustiga chiqaramiz o'sha paytda. Oyog'i kesilib ketgani bilinmay qoladi. Mana tekis joyi bo'lganda shiftni bosib turgan holatda o'chirib tashlasa ham bo'ladi bu yerda. Ketdik. Yo'g'ini ham xuddi shunday shiftni bosib turib o'chirib tashlayveramiz. Foizini sal kamaytirib olib. Mana shunday.
ekran kattartirib o'chirib olamiz bu yog'ini ham. Mana shunday. Yerde ham o'sha keraksiz joylari bor. Hammasini o'chirib chiqamiz fonlarni. Mana kiyik rasmini tayyor kesib oldik. Ana endi buni kerakli joyga moslab joylashtirib olamiz. Mana shunda ozgina o'lchamlarini to'g'rilab, undan keyin mana bu o'tni ustiga chiqqaniga o'xshatish uchun shunchaki o'chirgich yordamida kiyikni oyog'ini xiralashtirib o'chirib qo'yamiz. O'chirgichni olib foizini kamaytirib, menimcha shu foiz yetadi. Mana shunday oyog'ini o'chirib qo'yadigan bo'lsak, mana shu o'tni orasida turganday bo'ldi oyoq mana. Tayyor. Endi buni sal buyoqroq joylashtirsak ham bo'lar ekan. I buni soyasini qilib qo'yishimiz kerak. Bo'ldi. Telefonni soyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu tomonga tushib turdi. Demak, biz ham bu yerga soya qilishimiz kerak. Buning uchun Ctrl J'ni bosamiz. Kiyikdan kopya olib, uni rangini nalojeniya svetga kiramizda qora rangga bo'yab olamiz. Qora rangga bo'yab oldik. Neprozrachnostini kamaytiramiz, kamroq bo'ladi. I pastiga tushiramiz, tagida bo'lsin. Ana undan keyin uni pastga o'zimizga kerakli joyga aylantirib olishimiz kerak mana bunday. Mana shunday joylashtirib qo'ysak bo'lar. Endi ozgina o'chirib tashlasak ham bo'ladi mana bu joylarni o'chirgichda olib xiralashtirib o'chirib olamiz. Ana shunday soyasi bo'ldi kiyikni. Demak, ana bu yerda yelkasi ustida ozgina o'chirilgan, o'chirilmay qolgan joyi bor ekan. O'chirib tashlaymiz uni. Tayyor rasmimiz. Ctrl-L'ni basıp durup ozgina bunu kiyikning rasmini to'g'roq qo'yamiz. Ana shunda bizda bir ajoyib fotomontajimiz tayyor bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.